Keyin съёмка boshlangan. Assalomu alaykum, hurmatli Instagram foydalanuvchilari. Bugun men sizlarga Bigo Live haqida ma'lumot bermoqchiman. Bigo Live qanaqa platforma va Bigo Live'dan qanaqa daromad qilsa bo'ladi? Siz Bigo Live'ga ozgina vaqtingiz, ya'ni bir kunda 1 soat, 2 soat vaqtingizni sarflagan holda Bigo Live'dan mo'maygina daromad qilsangiz bo'ladi. Bigo Live'da asosan stream qilib pul topiladi. Unga kimlar pul topishi mumkin, kimlar ishlay oladi? Asosan qizlar, chunki Bigo Live platformasida donatorlarni katta ko'p miqdorini o'g'il bolalar tashkil qilgan. Asosan qizlar yaxshigina daromad topishlari mumkin. Shu uchun maslahatim, 18 yoshdan boshlab bu yog'i yuqori qizlarni ishga taklif qilamiz va sizga mo'maygina daromad topishingizda biz yordam beramiz Bigo Live platformasida. Qolganini man sizlarga Telegram yoki WhatsApp raqam orqali tushuntirib beraman. WhatsAppdan yoki Telegramdan yozasizlar, pastda raqamlarni qoldiraman. Aloqaga chiqsanglar, man sizlarga qolganini hammasini to'liq qilib tushuntirib beraman. Qadrdonlarim, yaxshilarim, kim onlayn uyda o'tirib pul topmoqchi bo'lsa, bizga murojaat qilasiz. Parviz Rasulov sizlar bilan. Rahmat.